assalomu alaykum pazanda muslima kanaliga xush kelibsiz bugungi retseptimiz uy sharoitida donarkabopi bu uchun qiymaga tuz murch zira va tuyilgan zirani solam, yaxshilab bir biridan ayrilmaydigan shakla kelgancha aralash qilamiz piyoz solmaymiz faqat go'shtni o'zi bo'ladi go'shtni xohishga qarab yog'ini solishingiz mumkin yoki yo'qsiz. lahm go'shtdan ham qilishingiz mumkin Men ozgina yog'li qildim juda ko'p yog' emas va qo'y go'shtiga qildim shuning uchun ko'p yog' solmadim qo'l bilan yaxshilab ishlov berib aralash qilish kerak endi uzunchaloq qilib streth selafanga rulon qilib dumaloq qilib havosi chiqmaydigan shaklda o'rab olamiz havosi chiqqan bo'lishi kerak hech qanaqa havosi qolmagan bo'lishi kerak va zich o'ralishi kerak endi xolodilникka uch to'rt soat qoldiramiz mana muzlagach muzxonaa qoldirish kerak muzlagach olib ingichka ingichka qilib kesib olamiz albatta xohishga qarab kimdir qalinham kesishi mumkin lekin odatda donor kaboblar ingichka kesilganligi uchun ingichka ingichka kesilsa ayni donor kabobdek chiqadi mazasi muzlagandan keyin kesishga juda judayam qulay bo'ladi ingicha ingichka kesilaveradi yaxshi muzlagan bo'lishi kerak aralari ham hamma joyi ingichka ingichka kesib pishirib olamiz pishirilishi ham oddiy ozgina yarim chomishiqdan kamroq yog' solib tabadi ikki tarafini pishirib olamiz ingichka kesilganligi uchun har tarafi bir ikki minutdan pishadi juda judayam tez pishadi qozon tepasida turib ikki tarafini aylantirib turish kerak piyoz ham solinmagani uchun birpasda pishib chiqadi mana go'shtlarimiz pishib chiqdi tayyor donerkabamiz shu shaklda shirin chiqdi istaganingizcha lavash shaklda qilib yeyishingiz ham mumkin yoqimli ishtaha